Rustam Rahmonovning bugungi videosini ko'rib, juda ham achchig'im chiqdi, ozgina bo'lsa ham. Nima uchun achchig'im chiqdi? Chunki Ilgizaga kechagina choy sotaman bo'ldi. Kechagi kunimdan bugungi kunim zo'r. Xudoga ming qatla shukr. Mana Qur'onni yod olayman degan inson bugun yana musor titkilayman deb turib olganiga men bir kulgim keladi, do'stlar. Bir achchig'im chiqadi. Endi shuncha yaxshilik, shuncha pul yig'ildi, kvartira, hamma sharoiti qilindi. Va mana shu so'rab kelganlarga shunday bir paket choyni berib, o'sha pulini olib, uyda o'tirib, mana shu dokumentlarni to'g'irlagandan keyin, dokumenti chiqib, O'zbekistonga ketay degan inson bugun yana musor titkilayman deb turganiga rostiga kulib yubordim. Nima uchun bugungi mavzuimizni nomini To'ychakadan Ilgiz akagacha deb nomladim. Bugun mana shunday yotib olib, choy sotmayman, o'zimni ishim. Xoms demgan banda. Tayyor narsani qadriga yetmagan insonlarga hayf degingiz keladi. Eshak semirsa egasini tepadi. Deyilgan naqlga amal qilgan holatda bugungi video loyihamizni boshlaymiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli qalbi qaynoq, mehri daryo o'zbek xalqim. Sizlarni Ro'za-i Ramazon oylarida yana bir bor ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Musofir yurtda yurgan qalbi qaynoq o'zbek aka-ukalar hamda opa-singillar. Bugungi video lavhamizning mazmuni o'sha hammamizga tanish, o'ziga yarasha auditoriyasiga ega bo'lgan o'zbek blogeri Rustam Rahmonov haqida ozgina fikr mulohazalar qilib o'tamiz. Ya'ni bugungi video lavhamizning mavzusi Rustam Rahmonovning qilgan ishlari va to'ychi akadan Ilgiz akagacha bo'lgan voqeani sizlarga yoritib berishga harakat qilaman. Chunki Rustam Rahmonovni yaqindan taniganligim uchun va Rustam Rahmonovni bugungi ishlarini ko'rib ozgina mana shu qilgan ishini ortidan gapirayotgan insonlarni hamda mana shu bugungi kunga kelib Ilgiz akani mavzusini ozgina sizlarga yoritib bermoqchiman. Agar sizlar yaxshilab o'tirib olgan bo'lsangiz, biz unda video lavhamizni boshladik. Aziz do'stlar, bundan roppa-rosa 2 yil oldin xuddi mana shunday Ro'za-i Ramazon oylarida to'ychi akaga yordam berib, to'ychi akani O'zbekistonga jo'natgandan keyin ancha gaplarga qolib ketgan va mashiniksan degan gaplarni ham shu kungacha ko'tarib kelgan Rustam Rahmonov yana oradan 2 yil o'tgandan keyin yana o'sha Ro'za-i Ramazon oylarida Ilgiz akaga yordam berishni boshladi. Kechagina bir ahvolda yotgan insonni mana bugun shinamgina bir kvartiraga joylashtirib, qo'lidan kelgancha mana shu xalqqa yoritib berib, kuch birlikda deb xalq dengizdir, xalq kuchdir degan naqlga amal qilgan holatda xalqimiz qo'lidan kelgancha yordamini berib Ilgiz akani oyoqqa turg'izdi. Rustam Rahmonov oddiy sababchi bo'ldi bunga. Balkim bilmadim ko'chada u inson nima bo'lardi. Shunday ekan aziz do'stlar, bugungi video lavhasidan keyin kommentariyalarga e'tibor berdim. Nihoyatda ko'p kommentariya yozilgan. Ya'ni eshak semirsa egasini tepadi yoki bo'lmasa bu yana aroq ichkisi kelyapti. Rustam ko'tiga tepib yubor. Yoki bo'lmasa yana bir imkoniyat ber. Shunday Ro'za-i Ramazon oylarida yaxshilik qilinglar. Biva ayollarga yoki mana shu yetimlarga yordam beringlar. Shu ro'za oyida bir alkashga yordam bergandan ko'ra degan gaplar nihoyatda kommentariyaga tiqilib ketgan.
Shunday ekan, aziz do'stlar, men sizlarga bugun mavzuni yoritishdan oldin shu gaplarni aytmoqchiman. Ro'za-i Ramazon oylarida mana shunday yaxshilikka ozgina bo'lsa ham qo'limizni cho'zganligimiz bu sizlarni xatti-harakatlaringiz bilan, sizlarni qo'llab-quvvatlashliklaringiz bilan mana shu insonlar bemor bo'lsa shifo topayapti. Ko'chada qolgan bo'lsa boshpana topayapti. Qarzdor bo'lsa qarzdan qutulyapti. Buni hammasiga albatta sizlar sababchisizlar. Chunki sizlar bor ekan o'zbek blogerlari yanada o'zini mana shunday mavzularni olib chiqib, sizlarni hukmingizga havola qilishda to'xtamaydi. Va bugungi mavzuga qaytamiz. Bugungi mavzumiz Rustam Rahmonovni to'ychi akadan Ilgiz akagacha deb nomlangan video loyiha bo'ladi. Ya'ni bundan roppa-rosa 2 yil oldin xuddi Ro'za-i Ramazon oylarida bir inson oyog'i qurtlab podvalda yotgan paytida xalqqa olib chiqib, xalqni yordami bilan o'sha insonni O'zbekistonga jo'natib yubordi. To'ychaka O'zbekistonga borgandan keyin har xil gaplar bo'lib, Rustam menga yordam bermadi yoki bu mendan buncha pulni oldi va qazolar. Mana shunaqa gaplar tarqalib ketib, Rustam Rahmonov juda ham xafa bo'ldi. Va Rustam Rahmonov bundan keyin yana yordam timasini qila boshladi bemorlarga va mana shu yosh bolali ayollar unga murojaat qilib chiqqanda farzandlarini bemor bo'lib yotgan paytda to'shakka mixlanib yotgan insonlarni oyoqqa turg'izishda va kimdir yo'qolgan bo'lsa uni topib berishga, kimdir dokumenti yo'qolgan bo'lsa dokumentni topib berdi va mana shu ishlar bilan shug'ullanib yurib, Rustam Rahmonovni orqasidan insonlar Rustam mashinnik deydigan bo'lib qoldi. Va Rustam Rahmonov biznesga, sportga o'zini har xil mana shunday katta-katta loyihalarga qo'l urib, o'zbek xalqiga qo'lidan kelgancha bir mavzuni yoritib chiqishga harakat qildi. Rustam Rahmonovning bugungi videosini ko'rib juda ham achchig'im chiqdi, ozgina bo'lsa ham. Nima uchun achchig'im chiqdi? Chunki Ilgiz aka kechagina choy sotaman bo'ldi, kechagi kunimdan bugungi kunim zo'r, Xudoga ming qatla shukr, mana Qur'onni yod olayapman degan inson bugun yana musor tutkilayman deb turib olganiga men bir kulgim keladi do'stlar. Bir achchig'im chiqadi. Endi shuncha yaxshilik, shuncha pul yig'ildi, kvartira, hamma sharoiti qilindi. Va mana shu so'rab kelganlarga shunda bir paket choyni berib, o'sha pulini olib, uyda o'tirib, mana shu dokumentlarni to'g'irlagandan keyin dokumenti chiqib, O'zbekistonga ketay degan inson bugun yana musor tutkilayman deb turganiga rostiga kulib yubordim. Avvalambor Ro'za-i Ramazon oylarida mana shunday mavzular juda ham bir yaxshi mavzulardan biriga aylanib bormoqda. Ilgiz akani qilgan ishi Rustam Rahmonovda ham ozgina achchig'ini chiqardi deb o'ylayman. Kerak bo'lsa o'sha Ilgiz akani tishigacha sog'aytirib, hayotga qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Kechagina yig'lab yotgandi-da, yordam beriladi. Bugun mana shunday yotib olib, choy sotmayman, o'zimni ishim xoms demgan banda tayyor narsani qadriga yetmagan insonlarga hayf degingiz keladi. Ilgiz akani oldiga borganimda, o'sha inson bilan ko'rishganimda, o'sha insonni o'zi aqli joyida emasligini bilib qolgandim. Nima uchun aqli joyida emas? Chunki nihoyatda ko'p organizm aroq iste'mol qilgandan keyin o'sha skleroz bo'lib qolganda umuman gapirayotgan gapini angla olmayapti. Nima deganini o'zi bilmaydi. Endi tasavvur qiling. Endi do'stlar, bitta narsani anglab olishimizni sizlardan so'rab qolaman. Rustam Rahmonov shu paytigacha mana shu kasallarga yoki mana shu ko'chada qolgan to'ychaga, mana shu Ilgiz akaga o'xshagan insonlarga nima uchun yordam bermasligini endi anglab tushundingizmi? Bo'lmasa,
mana shu video lavhani oxirigacha ko'rganingizdan keyin o'z fikr mulohazalaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring.